Yoshligimizda mana shunday saqani o'ynardik, hozir g'ishtlarni o'ynab yuribmiz. Voh! Ko'ryap turganlaringdek, bu vodiyda eng arzon g'isht zavodi 750 so'mdan qilib qo'yganmiz. Oldindan videoni boshidan eslatib o'tamiz. Bonuslari, o'ta удар lari bor, xudo xohlasa. Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Mana bugun 2025-yil 31 oktyabr, haftaning juma kuni. Hammaga juma ayyomi muborak bo'lsin. Bonuslari degan sababi, xudo xohlasa, zavod texnika o'zimizniki birinchi o'rinda. Bonusi deganimizda juma kuniga 10 so'm ehsoni bor. Boshqa bonusi bitta laykka bitta qo'shimchasi ham bor. 1000 ta bo'lsa, mana shu mashinamiz ustiga 10 mingta yuklanyapti. Mana shu 1000 ta ustiga qo'shib yana yuklab beramiz. Kimga shunday g'ishtlar kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. G'ishtlarimizni размер lari standart 6, 12, bunaqasiga 25 bo'ladi. Sho'rlamaslik darajasi o'ta yuqori bo'lgan g'ishtlar, xudo xohlasa, sanoqlariga uqalanib ketmasligiga garantiyalari bor. Sho'rlashiga 5-10% bo'lishi ehtimol bo'lishi mumkin deymiz, lekin klientlardan murojaat tushmagan. Mustahkamligini otib ham sinab beraveramiz, xudo xohlasa, eng baquvvati bo'ladi g'ishtlarni. Videolarimizda xato kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Biz bloger emasmiz, zavod egalaridanmiz. Endi qo'ldan kelgancha video qilib, xalqqa manfaatli bo'lsin deb, arzon narxlarda yetib borsin deb video qilyapmiz, xudo xohlasa. Qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddaman. O'zim ham umidjon bo'laman. Kelgusi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'lasizlar.